qizlarni kamsitib, ustidan kuladigan, behurmat qilib, har xil gaplarni aytadigan bolalarning hukmi qanday? Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki, "Vaylul likulli humazatil lumaza." Ya'ni humazatil lumaza shunaqangi odamlarda imar nima qilib masxara qiladigan, ustidan kuladigan odamlarga vayl bo'lsin degan. Shuni o'zi aytadi. Vayl bo'lsin degani bu odamlarni ustidan kuladigan, nohaq birovlarni masxara qilib qiladigan musulmon kishining xulqi bu masxarabozlik bo'lmaydi. Birovni ustidan kulgan odam bilsinki Allohning sunnati shuki o'sha odamni shu holatga tushirib qo'yadi. Kim birovni ustidan kulsa o'sha holat uni boshidan o'tadi. Shuning uchun ham bunaqangi holatlardan odam musulmon kishi ehtiyot bo'lish kerak. O'zini qizi bo'lishi kerak. Ertaga hech kim rozi bo'lmaydi o'zini qizini, singlisini birov shunday qilib kulsa rozi bo'lmaydi. Haliki pichoqni o'zingga ur og'rimasa o'zgaga ur degan gap bor o'zimizda. Odam o'ziga o'ylab qarasa o'zi rozi bo'lmaydi shu narsaga. Sizning qizingizda agar bironta odam borib turib shunaqa bir masxara qilib ustidan kulsa rozi bo'ladimi? Kim rozi bo'ladi odam? O'zingizga masxara qilsa chidashingiz mumkin, lekin qizingizni masxara qilsa chidolmaysiz. Siz uni masxara qilayotgan qizlar kimdadir qizi o'sha, kimdadir singlisi u. O'shuning uchun ham bu narsani qilgan odamga Alloh taolo shar'an juda qattiq bir va'idni aytgan. Vaylun degan, vayl, vayl degani bir do'zaxdan bir vodiy bu. Bu degani odam do'zaxga kirishlikka haqli ish bu degani. Alloh asrasa, agar Alloh taolo kechirmasa, bunaqangi qilayotgan masxarachi odamlarni do'zaxi bo'ladi, do'zaxga kiradi. Kofir bo'ladi degani emas bu, lekin do'zaxga kirishlikka haqli bu odam. Shuning uchun tavba qilish kerak bunaqangi ishdan. Mana shu o'ylaymanki, shu oyatda o'zi yetadi. Vallohu a'lam.